O'zbekiston hamda Ozarbayjon xalq artisti Nasibaxonim Abdullayevani taklif qilamiz. Ваши громкие овации, друзья, погромче! Nasibaxonim Abdullayevaga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Sizning huzuringiz bizni to'yimizga yana fayz qo'shyapti. Eng yaqin o'rtoqlari, eng yaqin do'stlari Toshkentdan kelgan.